Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizni kuzatib borayotgan aka-ukalarimiz. Электрический mototsikl so'rayotgan akalarimiz uchun 1 tonnalik 2000 miya, 2000 motor bir zaryadi bilan 80 km masofa bosib beradi. Viloyatlarga dastavkalarimiz bor. Kimga shunaqa texnikalarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Nomerlarimizni ekran ostida qoldiramiz. Garantiyalari beriladi. Yetkazdirib beramiz. Jizzax viloyati Paxtakor tumaniga qarab, mana, Xudo xolasa, электричка miz ketyapti. Muddatli to'lov asosida. Manzilimiz Jizzax viloyati G'allaorol tumani O'smat Porutida joylashgan. Nomerlarimizga aloqaga chiqasizlar. Dastavkalarni qilib yetkazdirib beramiz. Undan tashqari электрический, benzin, o'sha yuk olishi 8 kilogrammdan 4 tonnagacha sotuvda mavjud mototsikllarimiz. Benzinli, электрический hammasi bor. Asosiysi, benzin tanlamaydi. Запчасть masalalari, hammasiga запчасть bor. Nomerlarimizga aloqaga chiqasizlar. Alip, Kunji, Eldosh hamma turdan sotuvda mavjud. Kabina, без kabina, samosval, без samosval. Hammasidan nomerlarimizga aloqaga chiqasizlar. Egalari ortib qabul qilib oldi, Xudo xolasa. Kimga shunaqa texnikalarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Viloyatlarga dastavkalarimiz bor. 12 viloyatga ham dastavkalarni qilib yetkazdirib beramiz.